Assalomu alaykum, assalomu alaykum qadrli do'stlar. Sizlar bilan yana Bekzodbek Hasanov Kodrus kanalida siz. Hop. HTML darsliklarimizni ikkinchi darsimizga ya'ni o'tdik, xudo xolisi. Bugun HTML da ya'ni web sahifaga rasm qo'yish va knopka qanday qilib, как button, ya'ni knopka o'rnatish haqida mulohaza qilamiz, ya'ni gaplashib o'tamiz va darsimiz rasm qo'yish va knopkalar haqida bo'ladi. Qani boshlaymiz? Hop, avvalan bor. Nima qilamiz? Kechagidek Visual Studio kiramiz. Mana kecha yozgan kodlarimiz. Dars 1. Mana kecha adashmasam shu yerda to'xtagandik. Amazon saytiga o'xshagan kak unga asosiy nom va text paragraf uning ichidan anchor tag yordamida, ya'ni a tag yordamida va href ga YouTube ga o'tish bilan ulab sizlar bilan YouTube sahifasini ochadigan ham qildik. Yana bir narsani aytib o'tish joizki, YouTube yozgan link bor, tam kodda link bor edi mana. Linkga xohlagan saytingiz ili rasm ili video nimani xohlasangiz shuni qo'yishingiz mumkin. Hop. Input ko'rib o'tdik. Mail kak email yozish. Hozir yana input type'lardan yana ko'rsatib o'taman alohida. Selection, ya'ni selection select optionni ham ko'rib o'tdik. Qaysi birini tanlasangiz shu holatga keladi. I header 1, header 2, header 3 bilan ham alohida ko'rib o'tdik. Hop. Davom etiramiz. Xudo xolasa bugun mana ikkinchi darsimiz sizlar bilan lesson 2 va davom etirishni boshlaymiz. Keling, rasm qo'yishdan oldin inputni boshqa ko'rinishlarini ham ko'rib o'tsak. Xo'p, yana biz form ichidamiz. Enter bosamiz i input text ko'rib o'tdik. Как endi radio ko'rib o'tamiz. Radio. I Ctrl S knopkasi bosadimiz, ya'ni keyboarddan i refresh. Mana ko'rib turganingizdek knopka. Как knopka. Bir xil veb saytlarda bor. Hop. Jins, ya'ni erkak ili ayol ili uylanganmisan yo'qmi degan ba'zi bir savollarga to'xtalib formalarda ko'rishimiz mumkin veb sahifalarda. Qanday mana masalan are you married? Are we married? Control D. Mana masalan yana label ochamiz har doimgidek. Inputimizni ichiga olib o'tamiz. Control X yordamida va label oldiga are you married? Deymiz. Hop. Keyingisi yana bitta radio ochamiz. Keyingisi yana bitta radio ochamiz. Input yana radio control S. Mana are you married? Ikkalasidan, ya'ni ikkovdan birini tanlashingiz kerak. Masalan, yana bitta narsa are you married? Endi har bir inputga alohida label beramiz. Bu nima uchun? Label. Label. Har biriga alohidadan yana label beramiz. Buning uchun label for forum for forum endi labelimizni yop, ya'ni inputimizni label ichiga yana olib o'tishimiz kerak. Mana qanday qilib? Yana control V, yana bitta label ochamiz alohida. I yana bitta inputimizni buni ichiga olib o'tamiz. Mana endi nima hosil bo'ldi?
Biz korkutamız, doktap duramız, şutta, bana işte ki. Şunçaki yes. İkincisi ki, şunçaki no. Bana korup durganızı, are you married? Yani bir tanesi koyup getiriliş otki. Kitabı acıralıp duruşu için. Are you married? Yes or no? Mana e'tibor bersangiz, ikkala nuqta ham, ya'ni ikkala selection optionimiz ham belgilanib qolibdi. Ya'ni bunisini bossam, ikkinchisi o'chish kerak qonun qoida bo'yicha, ikkinchisini bossam, birinchisi. Ikkovi ham yonib qolibdi. Buni to'g'rilash uchun biz nima qilamiz? Xo'p, buning uchun biz shunchaki inputga boramiz. Ya'ni inputni ichiga, mana e'tibor berayotgan bo'lsangiz, ichiga boramiz. Space, yani probel i shunchaki name beramiz, ya'ni nomlaymiz inputimizni, biron bir nom bilan belgilaymiz. Masalan, shunchaki married, masalan married and name ga ham shunchaki name, enter i married. Ha, men yerda ham xato qilib o'tgan ekanmiz. Read. Bo'ldi, Ctrl S klavishini bosamiz va web sahifamizga o'tamiz. Hop, nima sodir bo'ldi? Mana yes bosamiz, endi no ni bosamiz. Mana ko'rib turganingizdek, nima demoqchiman? Ikkita inputga ham bir xil nom berish orqali birinchi input tanlanganda birinchisi, ikkinchisi bosilganda birinchisi avtomatik remove, ya'ni delete qilinadi, knopkada, ya'ni bu refresh bo'ladi, birinchisiga o'tadi. Nom birinchisiga o'chib qoladi, ya'ni knopka. Mana bu tayyor. Xo'p, yana bitta narsani aytib ketishim kerak edi shu yerda. Qarasanglar, mana email, phone number hammasi bir qatorda ketyapti. Keling, shuni alohida-alohida, ya'ni abzats orqali yozib boramiz. Buning uchun bizga bray tagi kerak bo'ladi. Xo'p, nima qilamiz? Xo'p, placeholder yozildi, mana masalan placeholder yozildi, name i enter. Shunchaki br i enter. Mana ko'rdingiz, pastga tushdi. I uzb, ya'ni mayitga boramiz, ya'ni enter i br. Mana. Ko'rib turganingizdek, alohida-alohida pastga tushib ketyapti. Ya'ni bundan ham keyin ham yana bitta br i nima sodir bo'ldi. Mana ko'rib turganingizdek, har biri alohida alohida qatorlarga, ya'ni pastga o'tdi. Xo'p, yana bitta ko'rinib turganda veb-saytda sal ko'rinishi normal emas, kak inputlar, ya'ni siz yozayotgan kodlar bir-biriga yopishib ketyapti. E'tibor bermaymiz. Bularni biz sizlar bilan CSS, ya'ni HTMLdan keyin o'rgatib boradigan CSSimda, ya'ni CSSda ko'rsatib o'taman. Shunda bizga grafika kak chiroyli ko'rinishga keladi veb sahifamiz. Xo'p, buni ko'rib o'tdik. Endi yana bitta narsa. Hamma formada kerak bo'ladi. Bu bizga text area. Bizga nima qilib beradi? Text area. Shunchaki nom. Nomni biron qanaqa bir nom bilan saqlaysiz. Masalan, yana married deymiz. Married ID. Yana bitta narsani aytib ketishim kerak. Har bitta, masalan, tagdan keyin, masalan, ID bersangiz bo'ladi, mana ID. ID kak buni o'zgarmas nom bilan saqlash. Label, masalan, hozir mana mashitga bergan ID'ingizni, masalan, lesson 2, to'g'rimi? Lesson 2 ID'sini men bir marta ishlatdim, qaytib ishlata olmayman. Sababi lesson 2 ga bergan o'zgarishlarim, ya'ni boshqa joyda ham mana lesson 1 o'zgartir deb HTMLda, ya'ni CSS qismida yozamiz xudo xolisi. O'zgartir desam, boshqasidagi ham ID'da ham lesson 2 bo'lsa, o'zgarib ketishi mumkin. Siz kutayotgan narsa rezultat bermaydi. Hop, text area yozdik, Ctrl S. Yep, veb sahifaga qaytamiz, ko'ramiz. Mana ko'rib turganingizdek, yo, mana no graphic holat keldi. Bunga ham br berib o'tib ketamiz. Br i Ctrl S. Mana ko'rib turganingizdek, bizga text array kak text yozasiz. Shunchaki text. Nima xohlasangiz, buni qancha katta qilsangiz o'zingizga bog'liq. Qancha katta qilsangiz, shuncha
kattalaşıveradi. Bu shunchaki text area. Yana web sahifaga qaytamiz. Endi rasm qo'yamiz. Rasm qo'yish uchun bizga shunchaki image, ya'ni image degan tag kerak bo'ladi. Image i enter. CRK, ya'ni CRK, kak CRK nima yozamiz? CRK bu bizga rasmimizning aniq bir manzil. Website, ya'ni biz ochgan papka, ya'ni mana papkani ichida bo'lsa, papkani masalan hozir bironta rasm qo'yamiz. Mana hozir internetga kiramiz. Shunchaki coder photo. Shunchaki mana. Boramiz. Biron bir rasm tanlaymiz mana. Masalan shu. Sichqonchani o'ng tugmasi va save image as. Rabochiy stol tanlaymiz. И сохранить. Mana bizda сохранить bo'ldi. Mana bu rasm. Buni endi papkamizni ichiga tashlaymiz. Mana ko'rdingiz, tashladik. Keling shuni tushunarli nom bilan сохранить qilamiz. Shunchaki dars i enter. Visual Studio ga qaytamiz. Mana CKR degan joyiga shunchaki avval drop dars degan rasm tanlanadi va drop delete qilinadi. I control S. Nima sodir bo'ldi web sahifamizda? Mana ko'rib turganingizdek, rasmimiz bizda rasm paydo bo'ldi web sahifada. Buni qak ko'ring, kachtivalar yaxshi emas. Sababi biz tanlagan rasm, ya'ni biz web sahifadan skachas qilib olgan rasmimiz haddan tashqari katta ko'rinishda bizga web sahifamizda ochyapti. Buni kichiklashtirish uchun asosan CSS orqali qilsa bo'ladi bu narsani. Yo, biz shunchaki o'zida berib ketamiz. Width ga taxminan 300 i width uzunligi i height balandlik 300 i control S qaytamiz. Mana nima sodir bo'ldi? Mana rasm qo'ydik. Endi yana bitta dasturchilikdagi xatoni bitta aytib ketmoqchiman. Rasmga asosan uzunlik bersa kifoya. Ko'rganingizdek, rasmimizni qak ko'rinishi 300 ga 300 kvadrat ko'rinishga kelib qolgani uchun qak g'alat ko'rinishi turibdi. Buni normal ko'rinishga olib kelish uchun shunchaki height'ni olib tashlaymiz. Ko'pla shuni qo'yib nimagadir rasm normal chiqmayapti deydi. Shunchaki height udalich. Bizga shunchaki width so'zi yetarli. Control S va web sahifaga qaytamiz. Mana ko'rdingiz. Qak 300 i balandlik avtomatikki rasmga moslanadi. Rasm qo'yishni o'tdik. Keyingi narsa sizlarga aytganimdek, alt ga hech narsa yozmasa ham bo'ladi. Hozircha bunga to'xtalmaymiz va knopka qo'yishni o'rganamiz. Knopka qo'yish uchun bizga hozir bar qo'yib olamiz. Button tagi kerak bo'ladi. Button. Button ichida ya'ni knopka yozsa ichida nima yozuv kerak? Shu narsani yozasiz masalan. Submit. Control S. Mana ko'rib turganingizdek, bizga knopka qo'yib berdi. Qak mana bossangiz, mana qimirlayapti. Knopka sizavat qildik. Hop, yana bitta narsani aytmoqchi edim sizlarga. Har safar control S qilish qak noqulay. Control S, control S qak qo'lingizni xoli qilish uchun, ya'ni yana bitta klavishdan qutulish uchun shunchaki mana extensions degan bo'limga o'tamiz. Buni siz shunchaki mana control shift plus x bilan qilsangiz ham bo'lar ekan. Boramiz. Ha, mana yozilgan ekan o'zi live serve. Mana live serve. Boramiz, i bosamiz. Shunchaki buni skachas qilib olasiz, install. Mana.
Yani installing degan narsa chiqyapti. Bu bizga nima qilib beradi? Control S siz shunchaki yozayotgan narsalaringizni avtomatikki sizga saqlanib chiqib beradi. Mana ko'chirib bo'ldik. Ko'ramiz mana disable degan joyi bor. Enable, ya'ni hozir ishlayapti bu. Boramiz. Web sahifaga qaytamiz. Shunchaki submit o'rniga salom. Mana control S bosmaymiz, alt tab e refresh. Mana ko'rganingizdek salom. Hech qanaqa control S knopkasi sizga kerak bo'lmaydi. E control Z, ya'ni o'z holatiga qaytarishi. Hop, qadrli obunachilar, sizlar bilan bugun o'tmoqchi bo'lgan narsalarim shulardan iborat edi. Avvalambor qo'llab turishlaringizni sizlardan iltimos qilib qolardim. Xohlasa chiqarayotgan videolarim sizlarga manzur bo'layotgan bo'lsa, like, podpiska, kommentariyani qoldirishingizni so'rab qolardim. Sizlardan faqatgina shu yordam. Hammalarga rahmat. Keyingi videolarda yana ko'rishguncha.